Abdulhamid Cho'lponning go'zal she'ri. Qorong'u kechada ko'kka ko'z tikib, eng yorug' yulduzdan seni so'raymen. Ul yulduz uyalib, boshini bukib, aytadir, men uni tushda ko'ramen. Tushimda ko'ramen shunchalar go'zal, bizdan-da go'zaldir, oydan-da go'zal. Ko'zimni olamen oy chiqqan yoqqa, boshlaymen oydan-da seni so'rmoqqa. Ulda aytadir bir qizil yanoqqa, uchradim tushimda ko'milgan oqqa. Oqqa ko'milganda shunchalar go'zal, mendan-da go'zaldir, kundan-da go'zal. Erta tong shamoli sochlarini yoyib, yonimdan o'tganda so'rab ko'ramen. Aytadir, bir ko'rib yo'limdan ozib, tog'u toshlar ichra istab yuramen. Bir ko'rdim men uni shunchalar go'zal, oydan-da go'zaldir, kundan-da go'zal. Ul ketgach kun chiqar yorug'lik sochib, undan-da so'raymen sening to'g'ringda. Ulda o'z o'tidan bekinib, qochib, aytadir, bir ko'rdim tushdamas o'ngda. Men o'ngda ko'rganda shunchalar go'zal, oydan-da go'zaldir, mendan-da go'zal. Men yo'qsil na bo'lib uni suyib men, uning uchun yonib men, yonib, kuyib men, boshimni zo'r ishga berib qo'yib men. Men suyib kimni suyib men? Men suygan suyukli shunchalar go'zal, oydan-da go'zaldir, kundan-da go'zal.